O'zbekistonda o'z tarixiy obidalari bilan mashhur shaharlar ko'p. Lekin Buxoroning fayzi va xislati o'zgacha deb aytishadi. Shaharni ochiq osmon ostidagi qadimiy xona yoki muzeyim deb ham ta'riflaydilar. Chunki deyarli har go'shasida bir necha asrlar avval qurilgan va mohirona bezatilgan inshootlarga duch kelasiz. Minora-i Kalon Buxoroning siymosidir. Bir vaqtlar Markaziy Osiyo mintaqasida eng balandlardan bo'lgan minora bundan deyarli 10 asr oldin qurilgan. Minora haqida shunday afsona ham bor. Chingizxon shaharni zabt etgan vaqti ko'plab yerlarni vayron qilib, minora oldiga kelganda esa uning haybatidan hayratga tushadi. Keyin uni buzishga qo'li bormaydi. Ammo shaharning hisobsiz obidalari va ziyoratgohlardan tashqari odamlarni o'ziga tortuvchi jihati bu qo'l hunarmandligi mahsulotlaridir. Ayniqsa, ayollarning oila mashaqqatli mehnatlari mahsuli bo'lgan go'zal so'zana yoki osmalar inson ko'zini qamashtiradi. Osmalarni yaratishda tabiiy tola va tabiiy yo'lda rang berilgan iplar, ipaklar ishlatiladi. Masalan, xotin-qizlarning qoshini bo'yash uchun foydalanadigan o'sma o'simligidan anordan olingan bo'yoqlar. Bir so'zanani yaratishda yosh o'qari birgalikda ishlaydilar. Har bir mintaqa osmasining rangi va jilosi bor. Buxoro so'zanalari O'zbekistonda eng shuhrat qozonganlaridan. Sopol idishlar, miniatyuralar va boshqa ko'plab ajoyib ashyolar ham sayyohlarni jalb etuvchi yana bir keng sohadir. Ba'zida do'kondorlar o'z mahsulotlarini amalda namoyish qilishadi. Rasmiylarga ko'ra, O'zbekistonga kelayotgan sayyohlar soni yildan yilga oshmoqda. Ularni joylashtirish uchun esa Buxoroda mehmonxonalar soni 10 yil ichida 3 baravar ko'paydi. Qurilish va o'zgarishlar esa hali hanuz davom etmoqda.